psixologlarga qizim dod deb yig'lab aytib beribdi ular ro'moli ho'l degan paytimda u izzat an shu dilnavoni o'g'li og'ziga solmoqchi bo'lgan ro'mollariga bo'shani yborgan ekan ana shu joyi shu atrof keyin oarlashgandan keyin mani ko'raklarimdan tishladi og'zimga tushmoqchi olib kelaman u yerga boraman qizim qizimdod deydi onajon men bu qizlarni ichida nima qilyapman o'rlasd shunaqa ularga qarshilik do'stlar hozirgi paytda mana andijonga keldik murojaat bo'yicha tahririyatimizga yozma ravishda murojaat qilgan ayol qizim yetalab menga arapa ham bo'lgan hayit ham men uchun xorom kun bo'lgan assalomu alaykum hurmatli do'stlar sizlar bilan man shuhrat esanov do'stlar bu masalada o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariya qismiga yozib qolasizlar degan umiddamiz sababi kommentariyani mutasaddi tashkilotlarimiz mutasaddi organlarimiz albatta o'qishadi и также bu masalada mutasaddi tashkilotlarga mutasaddi organlarga o'zlarini huquqiy baholarini berib qo'yadi degan umiddamiz bu murojaatga kelsak agar ikkinchi tarafni o'rganish maqsadida biz o'sha ayolga yuzlangan paytimiz bizni qabul qildi biz bilan gaplashdi juda yaxshi gaplashdi Uh, bu ayolni gaplari bo'yicha uh, bolalari aybsiz deb uh, vaj qilyapti ya'ni bolalari moshinada u ishni qilmagan uh, haqiqatdan bu qiz chaqirgan bularni telefon orqali uh, telefon orqali bu qiz gaplashib tanishgan uh, telefonni so'ragan bozorda endi hammani o'ziga yarasha haqiqati bor shu sababli bular ham aybdor deyaolmaymiz bular ham aybdor deya olmaymiz bular haq deyolmaymiz bular ham haq deyolmaymiz endi e, har doim sudni hukmi bor sudni xulosasi bor sudni e, hukmiga biz e, bo'ysunishga sudni hukmini hurmat qilishga majburmiz sababi e, sudni hukmi sud oxirgi ge gapni gapirib bo'lgan o'zlaring fikrlaringizni kommentariyaga yozib qolasizlar kim haq kim nohaq do'stlar sog' bo'lasizlar salomat bo'ling da bir to'xtatdim mana pastlikni ko'rib esimga tushdi keyin nariaroqda bir to'xtadi shu atrofda aylanib aylanib qilisherdi almashgan joyi shu atrof keyin o'shayerda almashgandan keyin mani ko'yraklarimdan tishladi og'zimga tiqmoqchi bo'ldi keyin baribir majbur bo'laurdi qarshilik ko'rsatsam <laughs> ham ko'yraklarimni qizartirib og'ritdi keyin ko'yraklarimni ushladi keyin ro'molimga ham oqizdi og'zimga nima qilmoqchi bo'ldi og'zimni makkam bekitib olganimdan keyin ro'molimga yoqizdi keyin qolgan joyini qolganini to'shak burchagiga o'qizdi keyin ichimdan quplab oldi tushishga harakat qilsam ham baribir bo'lmadi bor, <laughs> assalomu alaykum butun o'zbekiston xalqi men gapirishimdan maqsad chiqishimdan maqsad prezidentimiz shavkat mirziyoyevga xabar qilmoqchiman chunki biz qancha harakat qilmay 2 oy 3 oydan beri harakat qilganimga qaramasdan birorta narsa hal bo'lgani yo'q meni 13 uch yoshar o'n yosh qizim bor 13 yosh qizimga juda ham ko'p nohaqliklar bo'ldi hattoki qizimni e, paxtabod tumanida hokimiyatida ishlaydigan dilnova opa degan ayol xotin qizlar qo'mitasini raisining o'g'li bor shu o'g'li bir oshnasi bilan birga meni qizimni мороjnо yegani borib kelaylik andijon shahriga deb aldab olib ketishib u yerda qizimga judayam qaytishida uyatsiz muomalalar qilingan qizimni hamma yeri ko'karib hamma yeri shilingan hatto e, tilingan joylari bor isboti dalillari bilan yaxshiyamki o'sha kuni oydinoy qizim uyga uyga kelgan kuni u yerga ketishidan oldin qizim rolik uchishga qiziqqani sababli mendan beruxsat rolik uchgani chiqqan lekin u bolalarga teng kelib u bolalar bilan ketib qolganda shunga uyga kelgandan keyin qizim qayerda eding deb men so'kkan paytimda qizim aytdiki ona men shunaqa rolik o'ynab keldim deb ilk boshda meni shunaqa ka dedi qaradim ko'zlarida de yosh bilan keldi qizim ro'mollari bir ahvolda ro'mollarini yonboshlari ho'l nima bo'ldi qizim deganimda aya qo'im qo'limni yuvgandim shunda artdim deganiga men ham ishonibman ishonib ho'p qizim dedim qaradim qizim yig'lashni boshladi nima bo'ldi qizim dedim aya shunaqa dedi bitta izzat degan bola dedi shu bola meni shunaqangi dedi ahvolga soldi deb aytganida keyin men qizimdan u bolalarni nomerini so'raganimda qizim aytdiki u bolalarni nomerini bilarekan qizim nomerini berdi u bolalar bilan gaplashdim hatto gaplashganimni e, video e, anaqa gaplashganimiz zapisi ham bor u bolalar bilan gaplashganimda biz qizingizni hech qayoqqa olib bormadik e, deyishdi işte, keyin men shunaqa kameradan dedim men dedim baribir senlarni topaman menga qizim aytyapti men qizimga ishonaman deganimda ular bolalar ham bo'yniga olishdi de, opa dedi qizingiz bilan birga bordik andijonga morojni yeb dedi qaytib keldik xolos qizingizga qo'limiz uchun ham tekkizganimiz yo'q dedi shu paytda men qizimni olib ichki ishlarga chiqmoqchi bo'lganimda o'sha kuni arapa edi arapa bo'lganligi sababli ichki ishlar biz bo'sh emasmiz deyishdi işte, hozir dedi arapa bugun dedi xodimlar yo'q deyishdi işte. ularga ikki uch martadan bir yuz ikkiga qildim o'sha kuni bir yuz ikkida qilgan arizam ham bor arapa kuni ular ham qabul qilishmadi ertaga olib chiqing deyishdi işte. ertasi kuni qizim yetalab menga arapa ham harom bo'lgan hayit kuni ham men uchun harom kun bo'lgan o'sha kuni hamma xursand hayot arapalarda kutgan paytda men qon yig'lab o'tirganman uyda qizim onam yetmishga kirgan onam bor <laughs> qizimni olib chiqdim qizimdan hamma ko'rsatmalarni <laughs> oldi qizim hamma haqiqatni meni zo'rlashdi <laughs> shunaqa ularga qarshilik ko'rsatishimga <laughs> qaramasdan dedi ikki kishi edi dedi moshinada bittasi oldida bittasi orqada o'tirib <laughs> ketgan bir ishini bitkizib bo'lgandan keyin izzat ishini bitkizib bo'lgandan keyin oldiga o'tirgan orqasidan keyin izzat rolga o'tgan yani muslima orqaga o'tib qizimni u qiynagan qizimni hamma yo'g'ini ko'kartirib mamataaini chiqarish yuborgan hatto ko'chadagi ko'chadagi qizlarga shu ishni qilmaydi keyin qizimni tergovlari tugadi uni ichida ular advokat olishdi ular ko'rsatmasini ellik martadan o'zgartirishdi bir dedi ilk boshida bergan ko'rsatmasida qizni o'n uch o'n to'rt yoshligini bizga aytgan hatto men bilan telefonda gaplashganda ham telefonda zapisimda bor qizingiz kichkina qiz ekan opa hatto meni singlim bilan teng ekan degan o'sha izzat o'n uch yosh ekan qizingiz qizim boring uydan chiqib ketibsiz uyigizga kiring deyishni o'rniga qizimni olib ketgan qanday aduda o'qiydi ekan ikkinchi kurs andijon viloyatida o'qirgan. qanday shu o'qimishlik o'qiyotgan odam uydan qochibdi kichkina qiz ekan uyiga olib kirib qo'yaylik uyini aytmagan taqdirda ichki ishlarga olib borib topshiraylik deyishni o'rniga qizimni olib borib ana shu ishlarni qilishganda ular haqiqat yo'qligi uchun men bularni gapiryapman sud jarayoni bo'lib o'tdi, qilyapti. shunaqa e, ajrashib ketganman bu orada xo'jayinim bilan xo'jayinim telefon qilib shunaqa oydinoy dedi ammasini uyiga boribdi qo'lida ikki yuz dollar pul bor qanday ikki yuz dollar pul berasan qizingga dedi men dedim qaydan ikki yuz dollar pul beribman puli yo'q edi yonimda dedim uchastkavoy bilan bordik ammasini uyidan de, olib chiqdik qizimni olib chiqqan paytimizda u birinchi so'raganimda birinchi pul yo'q ona deb aytdi chunki qo'rqqanligi sababli keyin yonlarini qaraganimda yonidan ikki yuz dollar pul chiqdi pul chiqqanini uchastkavoy ham ko'rdi keyin qaydan olding deb qizini urushganimda so'kkanimda qizim shunaqa men dedi aya dedi bilmasdan dedi shunaqa ish qilib qo'ydim ko'rsatmamni o'zgartirdim chunki dedi izzatni ayasi meni sizga telefon qilgan edi men qiziman desam qizim ko'chaga chiqib menga telefon qiling siz bilan gaplashadigan gap bor deb meni chaqirguvndi men ham yoshlik qilib aya chiqdim dedi ayasi bilan gaplashdim dedi gaplashganimda shunaqa o'g'lim shunaqa ishlar qildimi deb mendan so'radi so'radi shunaqa qildi deb yig'ladim yig'laganimda onasi menga qizim manavi ikki yuz dollar pul mana deb sumkasidan ochib ko'rsatdi dedi yonida dedi izzat o'g'li ham bor edi i izzatni akasi bitta tiko moshinadadi ekan ular qizimni kızım qizimga aldab pulni berishgan kirib ko'rsatmangizni yozib chiqing e, birga kiramiz hozir psixologni olamiz deb psixologni olishgan olib tergovchini yoniga kirishgan kirganda u narsalarni qizim shu narsa haqiqatda hech narsa bo'lmagan o'g'llaridan ikkala o'g'lidan ham nimam yo'q shikoyatim yo'q men o'zim xohlab bo'lgan degan narsalarni qizimga yozdirishgan ular o'sha <laughs> paytda qizim tergovga kirgan payti uni onasi bilan qanday tergovchi ham misol so'ramagan onang qani sen oldin manaaqa ko'rsatma bergan eding manaqa yig'lab kirishgan eding onang bilan endi hozir hamma narsa o'z xohishim bilan bo'lyapti deyapsan iş deyip, bırağız, kılıp, bu yerda bir e, ish bor deb menga bir og'iz tergovchi ham telefon qilib opa keling qizingiz bu yerda jinoyatchini onasi bilan keldi deb bir og'iz menga aytmasdan qizimdan ko'rsatmasini olishgan tergovchi meni ruxsatimsiz o'n uch yosh qizdan ko'rsatma olishgan qanday o'n uch yosh qiz ikkitasiga aytmasa kerak meni shu holga solish hamma yoyg'imni ko'kartirib tashlash u qilish bu qilish deb shunaqangi ko'rsatmalar yozishgan u ko'rsatmalarni men o'qib hatto nima deyishga hayron bo'lib qoldim hatto pulni olib uchastkavoy bilan qizimni yonidan pulni topib kirganimdan keyin hatto e, tergovchiga aytdim uka siz qaysi vijdon bilan dedim meni qizimdan mana shu narsalarni yozyotib o'zizni vijdoningiz dedim ozgina bo'lsa ham qiynalmadimi jon uka dedim qanday o'n uch yosh qizh shu narsalarni men xohladim men xohlab qildirdim deyotgan vaqtda dedim qanday dedim siz dedim anaqa qildingiz dedim shu narsalarni yozdingiz dedim yozyotib bir og'iz menga telefon qilmaysizmi jon uka dedim mana dedim psixolog bilan kirganda opa deganda psixolog dedim nima dedim psixolog o'n uch yosh qiz voyaga yetmagan qizni rost gapiryaptimi yolg'on gapiryaptimi dedim bilib aytib beradigan odam qani psixologiz bilibdimi de dedim qizim ikki yuz dollar pulni olib e, haqiqatda bu qiz to'xtab tur bu qiz yolg'on gapiryapti deb ayta oldimi psixologingiz ayt olmaydi chunki dedim o'n uch yosh qizni dedim qizimni me, men o'stirganman dedim menchalik hech kim bilmaydi qizimni dedim umuman ularni haqqi yo'q edi bu meni nomimdagi qiz kız, meni qizim men bir yuz ikkiga telefon qilib qizimni istayapman qizimni uyoqda ular tergov qilishyapti haqqi bormi bu narsaga meni, meni ruxsatimsiz qizimdan e, tergov o'tkazishga hech qachon haqqi bo'lmasa kerak deb o'ylayman to'g'ri men qonunni yaxshi bilmayman lekin qonun deb qizimni shu orqasidan men qonunlarni o'rganyapman lekin umuman ruxsati yo'q narsa ekan bu narsa hozir uni onasi mana ikki yuz dollar pul berib qizimni aldab ko'rsatmani yozdirishgan tergovchilar bilan uni onasi hokimiyatda xotin qizlarni raisini raisi bo'lib turib o'li mana shu xoram qilib turib manaaqa qilib yurganda u qanday qilib xotin qizlarga dars bera oladi qanday qilib u hokimiyatda ishlay ishlayoladi qanday qilib bu oilalarni tikkala oladi qanday qilib bu davlatga bir yordami tegadi u odamni u xotinnida dilnavodi oldin o'zini o'g'lini tarbiya qilib olsin oldin o'zini o'g'lini tartibga chaqirib olsin bu narsani hammanglar qo'llab quvvatlashinglarni xohlayman chunki men bu haqiqatni orqasidan qachondan beri yugurib yuribman lekin o'zimni kuchim yetmayapti chunki bu dilnavoda bilmadim nimaga buni ishini yopishyotganini ikki yuz dollar berganini ham hattoki men apelyatsiya yozgan vaqtimda apelyatsiyada ishni ko'rib chiqishib aytishyaptiki şey pulni deyapti kirishdan oldin qizizga berganda dilnavo aybdor bo'lardi deyapti pulni chiqqandan keyin olgan deyapti nimaga hammasi o'n yettinchi may kuni bo'layotgan narsau bir kunda bo'layotgan narsa bu jinniga ham ayanu endi qog'oz bo'yicha ish qilamiz deb vijdonni sotish kerak emasu o'n yettinchi kuni bo'layotgan ishlar hammasi mana sudya chaqirdi uchastkavoyni ha haqiqatdan ha, opa bilan hammasini uyga borib kelayotganimizda ikki yuz dollar de, chiqdi dedi eng qizig'i oxirida yuzlashma vaqtida shunday bo'lyaptiki yuzlashmadan meni onalik vakolatidan mahrum qilishyapti mahrum qilishini sababi e, bizni e, oilada e, urush janjal ko'p bo'lgani uchunmish e, men onalik vakolatidan mahrum bo'libman ekan u uh, yoz bergan odam ham o'zi chiqmadi boshqa odamga yozdirishgan ekan mana dokumentdan фальшивka dokumentlar chiqdi uni isboti ham topildi u ham qarori ham chiqdi qanday qilib meni yuzlashma vaqtida meni boshqa xonaga chiqarib qo'yib bu tarafda qizimni tergov qilishyapti ular bilan men u yerda o'tiribman ekranni qo'yish berasan dedim qo'yish berdi qizimni og'zidan chiqqan gaplar tergov jarayonida yozilmagan qog'ozga yozilmagan umuman hech qaysi biri keyin men <laughs> ularni sudga chiqqan paytida menga hatto dela bilan tanishtirishmadi men necha marta aytishimga qaramasdan dela bilan meni tanishtirishmadi keyingisida sud zaliga borgan paytimizda mendan beruxsat ularni advokati bilan prokurorlar kelishuv qilishgan shu paytda sudya so'radi qanday onasini ruxsatsiz dedi kelishuv qilishding deganda de, ularni advokati aytdiki onasini ruxsati bo'lishi shart emas edi. biz dedi o'zimiz kelishuv qildik dedi qanday meni ruxsatimsiz 13 yosh qiziga mana shu ishni qilgan odamlar 200 dollar ayasi pul berib ko'rsatmasini o'zgartirgan shularga qanday qilib kelishuv qilishi mumkin eng qizig'i ularga to'rt oy jazo berdi to'rt oy emas ular bir yarim oyda chiqdi u yerdan eng yomoni sud jarayonidan keyin meni qizimni maxsus maktabga berishib yubordi maxsus maktabga men shunaqangi orqasidan qatnadim bu yerda u yerda qizimni ko'rmagan kuni qolmadi maxsus maktabga hamma yo'q kelishilgan holatda bularni sudi o'tdi qizimni bo'lsa maxsus maktabga yuborishdi maxsus maktabga men bu yerda qizim u yerda nima bo'lyapti gaplasha olmayman toshkentda andijondaman qanday qilib qizimdan xabar olib kelaman u yerga boraman qizim dod deydi onajon men bu qizlarni ichida nima qilyapman bu yerda meni nima ishim bor onajon deb qizim dod deydi men u yerda dod deyman dedi mana shu narsalarni menga qilib ham menga ham meni sudya mana shu meni jo'nattirib yubordi ayam u yerda dot deb yig'lashiga qaramasdan men mana shu yerda o'tiribman deb psixologga hamma yoqni aytib bergan ekan qizim men psixolog bilan gaplashganimdan keyin u narsani bilib bitta advokat tutdim to'g'ri shu paytgaa advokat olmadim. undan keyin advokat tutganimdan keyin advokat bilan borib hamma narsaga oydinlik kiritib apellyatsiya berdik apelyatsiyada ham u narsani inobatga olmadi inobatga olmasdan ularni ana shunday qoldirib qo'ydi ishini ularni jazosiga jazo ham qo'shganyo'q bir yarim oyda chiqqan bo'yicha yuribdi onasidagi ikki yuz dollar pulni ikki yuz dollar pulni onasiga qizni onasiga qaytarishinglarni so'rayman deb pulni menga ajrim qilib chiqarib beryapti nimaga uni onasini og'lash uchun hamma bu yerda tanish bilishchilik andijonda paxtabodda haqiqat yo'q haqiqat yo'q <laughs>